O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi, Navoiy kon-metallurgiya kombinati hamda Navoiy viloyati hokimligi hamkorligida o'tkazilayotgan milliy jurnalistika an'analar davomiyligi va zamonaviylik mavzusidagi Respublika media forumi Navoiy viloyatida davom etmoqda. Muhbirimiz jarayonlardan xabar qiladi. An'analar davomiyligi va zamonaviylik mavzusidagi media forumning navbatdagi manzili Navoiy viloyati bo'ldi. 100 nafardan ortiq ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirokidagi forumda jurnalistikaning bugungi muammosi va istiqboli, qonunchilikdagi o'zgarishlar xususida so'z yuritildi. Jurnalistika esa tahlildan iborat. Biz xalqqa xabar yetkazishimiz bilan birga biz uni tahlil qilishimiz kerak va bu ertaga bu xabarning o'sha xabarni zaminida turgan voqeaning jamiyatimizga, xalqimizga foyda keltiradimi, yo'qmi? Mana shu masalalarni tahlil qila bilishimiz kerak. Bizning hozirgi kamchiligimiz ijtimoiy tarmoqlarda aytaylik PR'ga berilish, o'zini bir qisqagina ma'lumoti bilan o'ziga e'tibor qaratishdan iborat bo'lib qolyapti ko'pchincha. Jurnalistika bu haqiqatni olib chiqish, tahlil yo'li bilan olib chiqish, tanqid yo'li bilan olib chiqish va hokazo uning maqsadi asl haqiqatni ko'rsatib berish va shu orqali jamiyatni yuziga oyna tutishda o'zini o'zi bilish kerak, yolg'ondan uzoq bo'l. Shuningdek forum doirasida Yoshlar ishlari agentligi Navoiy viloyat boshqarmasi hamda Navoiy viloyat teleradio kompaniyasi hamkorligida tashkil etilgan Fido yoshlar teleklubi yosh jurnalistlar uchun mahorat darslari bo'lib o'tdi. Kim biladi? Qancha aholisi bor? Jurnalistika multimedia bo'lib boryapti. Ya'ni bir nechta birlamchidan iborat bo'ladi. Shu ma'noda men o'ylaymanki, bizni mana shu forumlarni bo'lish juda muhim. Bu forumlarni Toshkentdan tashqari mintaqalarda bo'lish muhim. Tanqid qilingan vaqtlarda shu uchraganmiz tazyiqlarga. Albatta, yo'q, tazyiq emas. Endi hayp deydi hozir. Jurnalist faqatgina bir totli, chiroyli hayotdan tashqari mana shunday hayp bo'lishga, uni fikrlari tanqid qilinishiga, uni g'oyalar tanqid qilinishiga tayyor bo'lish kerak. Jurnalist kuchli bo'lish kerak. Yosh jurnalistlarning takliflari O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasining boshqaruv raisi, O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti rektori Sherzodxon Qudratxo'ja tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Endilikda yosh jurnalistlar uchun haftada bir marotaba Zoom platformasi orqali mahoratli jurnalistlardan master-klasslar tashkil etiladigan bo'ldi. Aziz Abdurasulloh Shahobiddin Sayfiddinov Navoiydan tayyorlandi.